Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Baxtiyor O'z kanalining obunachilari, mana bugun 2026-yil 15 fevral sanasida Qashqadaryo mol bozoridan mayda shoxli mollardan video съёмка qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafda qizil подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosishni unutmang. Bunda biz videolarimizni boshladik. Nechi pul ekan boqmalar? Qancha deyapsiz buni? 18 baho qo'ygan. 18 bilan kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Ikkitasini ikkala 5 so'rashdi. Mana shu bu hammi? Ha, buni ham 18 baho. Bu g'unojim. Bu g'unojin ekan a? Qaysini so'rashdi? Bu buni qaysini? Ha, ikkita o'kizcha. Ha, bu qara, ho'kizchani. Ikkovi qancha so'rashdi? 25. Aytolmayman. Aka, bu sotildimi? Oldim. Qancha oldingiz buni? 2 million. G'unojin ha bu? Buni qarani bering. 2 million. 12 millionga g'unojin olibdilar. Domla nechi pul ekan boqmacha? Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Qanday, zo'rimiz? Qancha bo'lyapti bu? Buni 19 aytyapmiz. Bozor so'rab ketyapti. Qancha so'rashdi bozor? Biri 16 so'rayapti, biri 16 yarim so'rayapti. Ikkitasini 30 ga sotdik. 4 oylik buzoqchasi. Ha, Ko'ring. zo'r ekan buzoqcha. Bemalol. Nomerni ayting. Sizda har doim bo'ladi. 94lik. 94lik. 529 529 ikkita 72. 72 70 aloqa chiqib ko'rasizlar. Xohlagandan bor. Aka, nechi pul ekan boqmacha? Boqmanmi bu? 17 bilan deyapman. Bozor qancha so'rayapti? 15,5 so'rayapti. 15,5 million so'rayapti. Aytilishi 17,5 million. Chorva dunyosi. Nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz aka buni? Nechi pul deyapsiz buni? 18 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 13 16. 16 million 300 ming so'rabdi. Aytilishi 18 million. 20 olgan. Nechi pul ekan boqmalar? Kimdan ekan bular? Egasimi? Aka, sizdanmi bular? So'rayapman katta. Egasi kim ekan buni? So'rayapman. Savdo qilyapman. So'raver, aytaverman. Sizdanmi bular? 22 dan deyapti, 19 dan so'rayapman. Ha, 22 dan aytishdi. Bo'ldi, bo'ldi. 18 dan so'radingiz. 19 bermabdilar. 22 million. Ha? Sizdan ham bular? 22 dan bular. 22 dan kam bor. Qancha so'rab bozor? Bir joyga 19. Aka, 19 so'rayapman deyaptilar. Bermayapsiz. Kam bor. Barobarlab bitib qolamiz, barobarlab. Bunga ham kam bo'ladi. Barobarlar kelishamiz. Kelishamiz deyapsiz. Ha. 19 milliondan so'rab bermadi, 22 dan aytilishi ekan. Ha, bu greenfordlar chiqdi. Ha, Instagramga. zo'rmisiz? Oya zo'r. Bormi? Kam? Sizdanmi bular? El ko'rib bo'ldi buni. Sizdan emasmi? Sizlardan. 22 dan bol qo'yapti. 19 dan bermayapti. So'ra olaman deyapti. Ha. 19 dan savdo qilyapti. 20 dan bo'lsa beradi. 20 dan beragan, ha, so'radim. Bilan bir joyga aka gap gap lamsdan aytish aka xalq ko'radi. 10 ta bormi deyman, ha? Yo'q, ko'pmi? 12 ta gap. Mana aytdim, 20 dan beradi dedim. Ayting, nomerni ayting, nomer qo'yib ketamiz. 97lik. 97lik 310 310 30 01. 30 01. Aloqa chiqarasizlar. Qo'lbaga chiqaversin. Bo'ldi, bo'ldi. Nechi pul ekan? Assalomu alaykum. Aka, zo'rmisiz? Qancha ekan bular boqmalar? Qancha bo'ladi boqmacha? 38 deyapman aka. Ikkoni bir joyga 38 million, 19 milliondan. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 34 yarimga bermadi. 34,5 ming. Sementalcha. Ha, zo'r ekan. Ko'rizm olan itida bular. 11ni bilasiz. Ayting. 97lik. 97lik. 310 310 3001. 3001. So'zlari bor. Nechi pul deyapsiz buni? Boqmani. Ko'ring aka, o'zingiz. Qancha deyapsiz? Zo'rmisiz? Siz deb dahshat mollar sotdingiz. Qancha Buni so'rabsiz? 16,5 sal o'tib beramiz. Ichkari olib kel, ota. 16,5 aytilishi. Birini bo'lsa bu, ha? To'g'ri, orqalarini. Dedim sotdim men kankillab turdim lekin. Bo'ylari где-то 1.10 lar chiqadi. 1.10 chiqadi. Bormi yana bularda? Hozir sotib bo'ldik. Yana bor-da. Ayting, nomerni ayting. 91lik 91lik 469 469 10 10 26. 26. Ha, boqmalar zo'rlari bor. Pashakay bular. Barak toplar. Bo'ldi. Yeb ichishi garantiya. Bo'ldi. Tog'a, nechi pul ekan boqmalar? Salom alaykum. Zo'rmisiz? Qanchadan bo'ladi bular? 20 milliondan kammi bu? Bozor qancha so'rayapti? Buni 18,5 so'rab, buni 17,5 mi? Bu qanchaga boqma? 25 deyapmiz. 25 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 20 million so'radi. 20 million so'rab turibdi ekan. Qizil istoncha. Aka, o'sha bachani ham bo'laver. Ha. Tog'a, nechi pullab boqma? 22 deyapti. Bozor qancha so'rayapti? Bola 20 ga olib boryapti. 20 mingga boryapti, ha? Boryapti. Ha, 20 ming. Bu nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni? 25 deyapti. 25 kami bor. Bozor qancha so'rayapti? 20 million so'rabdi. Bitta boqa. Sizlarga chek. Ha. Bunday olsamchi ikkovlaringizni, ha? Ha. Bo'ladi. Qancha ekan bu? Boqma. Ha, yutga chiqadi. Ha. Ha. Qancha bo'ladi boqmalar? Ko'ring aka, 35 dan deyapmiz. 35 milliondan kami bor. Kami bor. Yana Bozor qancha so'rayapti? bozor haqi so'rabdi. Qancha so'raydi ikkovi bir joyga? Uchon bir joyga aka 82 ming so'rabdi. Qaysi uchon? E, umi? Mana aka, mana bir. Ha, bumi? Bo'ldi, bo'ldi. Nima gap? Bo'ldi, bo'ldi. Nima deysan? Men tentak keldi, ammo tentak bilan. Tentak keldi, bo'rdan bo'lsin. Bu qancha bo'ladi bu? Bu 38 ga. Qancha so'rab bozor? Bozor 34 so'rayapti. 34. 38 ga 34 so'rabdi bozor. Olsa isi bor aka. Bo'ldi, bo'ldi. Ayt nomer. 95lik 95lik 745 745 92 93. 92 93. Aloqa chiqaverasizlar. Nechi pul ekan boqmalar? Qanchadan ekandi? 25 dan deyapmiz aka. 25 dan kami bor. Kami bor. Bozor qancha so'rayapti? To'rtta bir joyga 90 million so'rayapti. To'rtta bir joy 90 million, ha? Necha? Paxtani yeb chiqa qo'yib. Yemi ko'rsan. 95 dan biror narsa o'tib beramiz. 95 dan, ha? 95 dan biror narsa o'tib beramiz. Bozor Rossiya o'tib oldi. Telefon nomeri 88 88 511 511 70 09. 70 09. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu boqmalarni zo'rlari. Nechi pul ekan bu boqma? Angusami? Bozor qancha so'rayapti? Ular 22 qilyapti. 22 million so'radi. Bu qancha ekan boqmalar? 28 dan so'rab. 28 dan ikkovi ham 28 dan. Voy, bunisi 25. 25. Kami bor. Kam. Bozor qancha so'rayapti? Bozor hamma har so'rayapti. Bu 25 lik qancha so'radi? 20 so'rayapti aka. 21. Bunichi? Buni 24 so'rayapti. 24. Hayla qarab, qarab. Ey qarab. Nechi pul ekan boqmalar? Aka 25 dan kam bu. Ikkovi 25 million kam bor. Bozor qancha so'rayapti tog'a bilan? Bozor 45 yarim so'radi. Ikkovi bir joyga, ha? 22,5 milliondan so'rab turibdi. Bir joyga. Hayır, ha. Mana Tog'a yana bor bundan. 8 ta 10 ta bor. Ayting nomerni. Telefon nomer. Qo'yib ketaman. Garang qiladi, alo iloji haq. Men bozorga sotaman molni. Biz Ha, bo'lishadi. Bo'ldi. Bular ham sizdan. Mendan ha. Bular qanchadan? Bular ham 25 ta. Bu ham, bu Bular ham. hammasi. Ha, u narxi ham sizdanmi? 25 million kam bor. Bular ham, ha? Ana jonet ana qalti telefon qalti. Ana akmi turing. Ha? Nechi pul ekan boqma? Qancha deyapsiz buni? Nima bo'ladi? Ko'rsa. Tog'a nechi pul boqmalar? Boqmalar 19 dan kam bor. 19 dan kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Bozor ham hamma har xil so'rayapti. 32 ta so'radi ekan. 32 so'rayapti. Yuqori. Rahmat. Nechi pul ekan aka boqma? Qancha deyapsiz buni? 23 million kam bor. Bozor qancha so'rayapti? 19 million so'rayapti. Bu qancha ekan boqma? Aka nechi pul deyapsiz? Ha? Yo, aytilish qancha ekan bu? 20. Aka qancha so'rayapsiz buni? 15,5 so'rayapti. 15,5. Nima deysiz? Bu qancha ekan boqma? 17 kami bor. Bozor qancha so'rayapti aka buni? Bozor 13 million olib. Bu qancha ekandi? 16. 15 million 300 bermadi. Bermadi. Yarimlay ber ekansiz ha? 200 qo'shsa beraveradi. 200 chiqsa beraverasiz. 15. Assalomu alaykum. Tog'a zo'rmisiz? Qancha bo'ladi boqmalar? Qanchadan bo'lyapti? 17,5 dan deyapman, optim. Optim. Qaysi? 31 ketdi. 31. Ikkalasi ketdi. 15,5 dan. 15 16 ya. 16 ga 15. Aka men javob bu. Ular ham sizdanmi? Hammasi bizdan. Ular qancha maydalar? 15 dan kami bor. 15 dan kami bor. Bular 15 dan kami bor. To'rttalasi 15 dan. Ayting, nomerni ayting. 91 91 lik 456 456 14 99 90 14 99 14 99. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Dastlabki bor. Optim arzonroq qilib beraman, kelishib. Dastlabkasi ham ichida. Ha, bo'ldi. Mayli, sog' bo'ling. Mayli. Bular sotilgan olinganmi? Egasi kim ekan bular? Bular sotilgan kimdan ekandi bular? Bular egasi yo'q ekan. Sotilgan ekan bular. Kimdan ekandi bular? Sotilgan vodiy olgan aka. Ha, olingan bular. Vodiy olib ketibdi, vodiy bu yoqqa ham o'tibdi olishga. Nech pul ekan boqmachalar? 24,5 ga yo'q. 24,5 so'rayapti aka mehmonlar vodiydan. Vodiydan. Aytilish qanchadan bular? Aytilish 15 ta. 24,5 bermayapsiz. Sen video qilib sotamiz deydi. Ha? Yo'q. Vodiy deylar. Nech pul ekan bu boqmacha? Bu Ha. 13 bering. 13 million. Qancha so'rabmiz? 11, 10,5, 11,5 har xil so'rayapti aka. Ha. Bular qancha bo'ladi? Bu o'rojinmi? Ho'kizcha. Ho'kizcha nech puldan bular? 10dan deyapmiz. 10 millioni kami bor. Ham bor. Bozor qancha so'rabdi aka buni? Bozor 9,5 so'rayapti. Bunisira Ha, mana buni 88, 87 so'rayapti. 87. Kelishamiz. Kelishib beramiz. Nech puldan boqmachalar? Nech puldan? 10 millionni kami bor. Bozor qancha so'rayapti? Ikkita kattasichi? 10,5 dan kami bor. Ha, so'rayapti 10,5 dan. Aytilish qanchadan? 12 milliondan. Nech pul ekan boqmacha? 10 million savdosi bo'lyapti. Bermayaptilar. Ho'kizcha bu? Yaxshi ho'kizcha ekan.